Men o'sha Samarqand davlat universitetida 2016 va 2020 yillar mobaynida o'qib ta'lim olganman. Men bu vaqtgacha olimpiada o'yinlarigacha bir qator nufuzli musobaqalarda shundan mana Osiyo chempionatida va jahon chempionatlarida qatnashib, g'olib va sovrindor bo'ldim. Buni aytib o'tishim kerak, bizning mana shu universitetimizning menga o'sha sport bilan shug'ullanishim uchun yaratib bergan sharoitlari ham bu juda ham hissasi katta deb bilaman. Men shu chetga musobaqalarda bo'lgan paytimda chet ellik o'sha do'stlarim bilan ham suhbat bo'lganimda ularga Samarqand davlat universitetida ta'lim olganimni aytganimda ular juda ham qiziqish bildirishgan va shunga o'xshagan bizning Mirzo Ulug'bek madrasasi va shunga o'xshagan madaniy meroslarimiz haqida ular bilishlarini bilib, men bundan juda ham mag'rurlanganman. Shu olimpiadada qatnashayotgan paytimda Samarqand davlat universiteti tomonidan o'sha o'qituvchilarimiz, rektorimiz tomonidan menga yuborilgan ishonch, tashakkurnomalar juda ham xursand qildi, butun oilamni xursand qildi. Bundan men juda ham mag'rurlandim. Mana shunday Samarqand davlat universitetida o'qiganimdan g'urur hissi paydo bo'ldi. Bugun ilk marotaba o'tkazilayotgan universitet kuni bizga juda ham katta faxr bag'ishladi. Men Samarqand davlat universiteti talabasi bo'lganimdan g'ururlanaman. Xudo xohlasa, kelgusida ham Samarqand davlat universitetida magistratura talabasi bo'lish orzusidaman.